Kim bo'lay endi o'g'il boladan nimani o'rganamiz endi o'g'il bola bizga qanaqasiga endi ayol bo'lishni o'rgatish mumkin demasdan yo to'g'risi hamda o'shani aytamanda men juda ham xursandman haqiqatdan o'g'il bola bo'lsam ham mana shuncha ayollarni yig'a olganimizdan va shu bilan birgalikda bu boshlanishi. Bugungi seminarimizda juda ham zo'r mavzular haqida gaplashamiz, xudo xolasa. Faqatgina bitta narsani aytib qo'yay. Mening yoshim 29 da, lekin bu yerda menimcha hammalar mendan katta bo'lsanglar kerak-a. O'shaning uchun bu yerda kim mendan ko'ra sizlarda hayotiy tajriba yuqori, bu narsa aniq. O'shaning uchun men sizlarga men bu narsani o'rgataman, bu narsani o'rgataman deb va'da bermayman. Faqatgina men o'zimni tajribalarimni bo'lishaman xolos. Chunki bu yerda mendan aqllilar, mendan ko'ra ko'pni ko'rganlar bor. Xo'p, bu tajribalarni qattan bo'lishaman deganda, mana 1 yildan oshiqroq aynan biz munosabatlar bo'yicha ishlashni boshladik. Unda ham spetsialni men bugundan boshlab munosabat bo'yicha ishlayman ayollar bilan degan joyim bo'lmagan. Shunchaki o'sha bizga murojaat qilgan mijozlarni oqimi ko'proq munosabatlarga bog'liq bo'lganligi uchun ham va mana shunda mana shu ustozlardan olgan bilimlarim orqali mana shu ayollar bilan ishlab keldim va shu paytgacha umumiy 750 bittadan oshiq odam bilan individual ishlab kelgan bo'lsam, shulardan 320 bitta oilasi tiklandi. Ya'ni umuman hammasi bularning hammasi ayol emas, ya'ni 750 bittadan 320 bitta degani emas, chunki uning ichida boshqa muammo bilan murojaat qilgan ayollar bor. Uning ichida erkaklar ham bor. O'shaning uchun mana shu ayollar bilan ishlashning davomida umumiy barcha ayollarda uchrashi mumkin bo'lgan mana shu ong ostidagi bloklarni hammasini o'zi ishlab, ya'ni har bitta odamda bir-biriga o'xshash bloklar bor ekan. Bugun mana shu bilganlarimni sizlar bilan bo'lishaman. Hammalarga qiziqmi? Rahmat. Bo'lmasam boshlaymiz. Yana bir bor rahmat kelganingizlar uchun. Rahmat. Xo'p. Bugungi seminarimizda nima haqida gaplashamiz? Birinchi gaplashadigan gapimiz ayol kishi qachondan o'zini qachondan boshlab o'zini unutadi. Ya'ni umuman olib qaraganda bu o'zini unutish ayol kishiga ham erkak kishiga ham birdek bog'liq. Lekin bu yerda faqatgina o'sha mavzu ayollar haqida ketganligi uchun ham bu yerda ayol kishi deyilyapti. Lekin erkak kishiga ham tegishli bo'lar. Keyingisi nega ayol kishini nega ayol kishi o'zini unutib boshqalarga yoqishga va ularni mehrini qozonishga qaram bo'lib qoladi? Hammada bora menimcha, bormi shunaqa? Ha, bor, bor. Keyingisi, sizga yoqmagan hayotiy vaziyatlarni qaysi o'y-xayollaringiz bilan tortib kelasiz? Shu qaynanamdan shu so'kish eshitmay deb harakat qilasizlar, baribi shu so'kish eshitasizlar-da. Mana misolchi mana bittasi masalan. Keyingisi, ayol kishini oilada qachon o'rni yo'qoladi. Keyin gaplashadigan mavzu erkak muvaffaqiyati ayol kishiga qanchalik bog'liq bo'ladi. Hamma erini boy qilishni xohlaydimi? Ha. Keyingisi qachon ayol eriga energiya bera olmaslik natijasida erini xiyonat qilishiga majbur qiladi. Ana. Hech kim erini boshqaga berib qo'ygisi kelmaydimi? O'shunchadan o'tirsizlar-da. Keyingisi, farzand tarbiyasida farzandni taqdirini ostin-ustun qilib yuboruvchi va buni 97% onalar yo'l qo'yadigan 6 katta xatolik. Bu ham o'sha mijozlarda ishlash natijasi. Bular kitobda yozilganmi, yozilmaganmi men bilmayman. Shuni o'zimi mana shu o'sha mijozlarda ishlab chiqqanimi natijasida eshitib, demak bu hammada bo'lar ekan deb turib, mavzu sifatida kiritdim. Va ideal turmush o'rtoqni jalb qila olmaslikni 5 ta sababi. Xo'p, turmushga chiqmagan qizlar bormi? Yaxshi, uyim joyim deydigan bolalarga tegishni xohlaganlarga zo'r insight bo'ladi mana shu. Lekin oz ekan-a qizlar. Keyingisi ayol bo'lsa, ayol bo'l kursimizning taqdimoti.